Молодец. Buni buvalari polvonda. 50 000 qo'yildi. Bo'ldi endi sen. Qo'yib ey. Rahim. Shularni 120 000 so'm. Sohildan Jonibek polvon. Umrzoq polvon Mekopdan ol, bularni ham 50 000 so'm ol. Qo'yva! Nurmuhammad ketmaydi o'zim ushlaganingga jilkaga. Qo'y! Qo'y, o'zing tushib qolasan endi, ey, baraka topqir, ey, seni. Ey, jerdan surmasin, mayli bo'lmaydi bu. Priyomga kir. O'zi qarab turibdi. Xo'p. Qo'y, qo'yva. Halol, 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 halol. Olib kel Sherali. Ha, opalar, yangalar, polvonlar juhmasizlarda. Halol ber. Iziga qo'ying, iziga qo'ying, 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 izi bor. Ha. 50 000 ber. Hov. Zilka, zilka. Bularni qilma. Bo'ldi, ol, ol 40 000 so'm o'yinga qarab qo'yaman. Zilka. O'tadi, baraka topqir, iska ushlab olasan, toza bo'lmasa. Ya, o'rgataymi shuni ham. Ulan, halol, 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 halol. Hay, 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 bachcha. O'zi priyam qilib, o'zi tushyapti, seni o'tma, hisob o'tma. 120 000 pulni ber. Молодец. Ayar. G'ayratni qilib, ha, bo'ldi. Olib, g'ayratni, ha, bo'ldi. Oh. Oy, Alibek. Shularniki oxirgi qo'li ikkovniki. Ey, qaranglar, buvalari, dadalari, oxirgi qo'l ikkovniki. Mana bu tilga ma'lum nima? Olchavra, mayli. Ol. Sen mana sohildan deding a? Mana olshayda, ol 70 000 qarayman olishingga yana. 100 000gacha ko'taraman sizlarnikini. Ey, chiqay katta polvonim. Ey, mana nechinchi yil dedik? 86. Ey, 86 chiq. Tovoq qo'ygan 100 000 so'm sizlarga. Chiq. Halol! Asta. Chala bahosinga ey. Chala. Yana bitta shunday qilsang halol deyman. Ol shularniki 100 000 so'm. Sherali qara. Belbog'dan ushla. Halol, halol 100 000 so'm yotirib bering. Chiroqchidan Umrzoq polvon. Jamol polvon Mekopdan ol bularni ham 30 000 so'm olaver. 100 000 so'm pulni bering. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Ol, damasin mayli, bo'ldi. Halol. Ber zotini. Osmondan kelyapsan, yana qaytib chiqasan. Tavba qilaman. Seni chirpilab qo'yib ushlada, men ushlatib qo'yaman-ku. 40 000 so'm edi. Ha, bularni ham 100 000 so'm ol. Olchiga qilib qo'yaveraman. Ol. O'zimizni mahalliy sohildan qizil yaktakli polvon, ko'k yaktak Chiljo'tdan ol chilarni zoti 100 000 so'm Sherali. Qo'yma, bo'ldi. Ajrat ikkovini ham. Omon buvalarni oldi. Sizlar buvalarni oldi. Ber. Ber ikkingizni. Muridni bo'lib tur ikkoviga. Xotini ber. Ov. Bo'ldi, shu yoqdan endi bo'ldi, bu yoqqa kelyapti, ikkovimizga bo'ldi, shu yoqdan shu yoqqa qaytib. Bo'ldi, analar kiyib ikkovimiz. Endi bo'ldi, ochmaysan. Oy, nima kiyiming qancha seni? Hozir. Chimjotdan Zafar polvon. Jamshid polvon o'zimizdan. Ol, 100 000 so'm so'radik. Bularni qilma. 50 000 so'm. Bularni qilma. Ha, bularni qilma 50. Ol. Qara, Farhod, o'zing qara. Ya buni kuzatala qo'ying, ey. Ey, kuzating. Ha, ma, Nurmuhammad. Nurmuhammad, ma. Ey Xudo, Allohim, Allah shu kunlarga yetkazganingga shukur. Allohim, bizlarni elimizdan ham, shu qishlog'imizdan ham nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, shunday shunday katta katta polvonlar chiqsin, elni yurtni oladigan polvonlar bo'lsin. Xudoyim, hammalarga Alloh fayz bersin. Halol mana shu yigitni 50 000 zotini bering. Surib kelyapti, приём da kelyapsan, yerga tushyapsan, so'rayapti. Приём dan chiqarib seni sergan yo'q. Chiroqchidan kim? Mahmud Usmonov. To'g'rimi ikkovi shu? Olsami? Oy, bo'lmagan, bo'lmagan. Bo'ldi, ol, 50 000 ol. Talabing bo'lsa agar. Qo'yver, ey, qo'yver. Shirali. Shularni 120 000. Ha. Yilliklarni qo'yib qo'yib yillik 84, 80. Aytyapman-ku. Ey, 84lar keyin 100 000 so'm zot qo'yilgan. 85 keyin zot qo'yamiz. Bular qayerdan? Chiroqchi. Qahramon. Sohildan ol, bularni qo'yamiz shu 50 000 so'm ol. Hey, hey, hey. O'tirganda gap qo'y. Talabsan o'zimi sen? O'tirib qolasan, ishlamaysan. Ya, to'ra domilla, kelingda, ana. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ya, mayli. To'ra domilla mana 50 000 so'm ehson qilyapti. Ehsonni Alloh dargohida qabul qilsin. Xudoyim kasb-koringizga, rizqingizga baraka bersin. Siz ilm berayotgan bolalarim yutuq insonlar bo'lib elga yurtga foydasi tegaganim bo'lsin. Muhammad bilan qo'shcha qaring. Halol bolalarning baxt kamolini ko'rib bering. Nima bo'ldi? Halolmi? Bo'ldi, bering. 120 000 so'm duosini bering. Olishdingmi? Hey, Yig'ildingmi? 84, 85 kuya. 50 000 so'm zotini bering. Chiqar, ey, chiqar, chiqar, Alibek, qarama. Sizning ham olovuz bormi? 50, 50. Chiqasolmi? 50. Ha, bunaqa 100 000, 120 000. Mana bunaqa. Quloqqa, itibqa. Qo'y. O'zimizni mahallalardan qo'yinglar, o'zimiz mahalladan, rahim. O'zimiz qishloq vachalardan qo'yinglar. Ma, Bezatda. Ha, 80 choq 91, 91 ga chiqay. Choq 91 ga. Ey, bu yoqqa qara. 84 ga 200 000, va 91 ga 200 000. Yana kimga? Menga qog'ozini ber. 94ga ham qo'ying, qani agar jig'ilib qolsa ham shular. 80 ga tovoq 200 000. Yozib qo'ying, yozib, ortiq yoz. Yo'q, 100 000 ekanda 200 000 qilish kerak. Ha, Sanjar aka. Qani agar jig'ilib qolsa ham. 86 ga tovoq 200 000 so'm. 84 ga 200 000 so'm. 85 ga 200 000 so'm. 76 ga 200 000 so'm. Ha, hajmi? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Hojimi? Soatimiz bor. Aha. Olishtiring mayli. 50 000 so'm rost bo'ldi. Bo'ldi. Olishing.